Eslatma tariqasida eslatib o'tib ketmoqchiman. Nora kollagenni olgan klientlarimizga mana shu hafta oxirigacha доставка miz mutlaqo bepul hisoblanadi. Ulgurib olishinglarni tavsiya qilaman. Buni olasizlar, xohlasanglar, oldiga Inabalans qo'shib olinglar, xohlasanglar, oldiga olma sirkalaridan qo'shib olinglar, xohlovchilar mana lasinalarimizdan qo'shib olinglar, xohlovchilar olcha siroplarimizdan qo'shib olsanglar bo'ladi. Ya'ni faqat mana shuni olish sharti bilan, chunki man o'zim доставка ga pul beraman, o'sha hisobiga shuni inobatga olib, bemalol asallardan ham qo'shtirib olsanglar bo'ladi. Ertaga, xudo xohlasa, ertalabdan доставка xizmatlari ishlashadi. Bugun katta partiyada mahsulotlarni quyib olganmiz, qizlarjonlar, bugun ishlashmayapti. Ertaga kimgadir kerak bo'lsa, uzr, ertaga kimgadir kerak bo'lsa, bemalol заказ larni berib olinglar. Наличка da hamma mahsulotlarimizdan mavjud, chi urug'larimiz ham, lasinalarimiz ham, kollagen suyi uchun ham bor, keto kofeyimizdan bor, juda ham kam qolgan keto kofe ozish uchun zo'r.